banda bir mashaqqatga uchradi shunda banda shu ustiga kelgan makruhot uni shifosi usha ekanligini tushunsa alloh taolo uni gunohlardan tozalayyotganligini tushunadigan bo'lsa shu makruh narsa ham ne'mat ekanligini tushunadi qalaysiz desa alhamdulillah deydi kasal o'zi bolnitsada yotibdi turoi kalovatda tuzukmisiz yaxshi uxladimi desa alhamdulillah deydi man bu nimani belgisi allohni qazoi qadariga roziligini belgisi mana shu musibat mana shu dard ham uni foydasiga ekanligiga ki, iymon keltiraeganligini belgisi mo'minligini belgisi har bitta narsa alloh taoloning qazoyi qadar bilan bo'lishiga ki, mo'min kishi iymon keltiradi va mana shu iymoni undan g'am qayg'uni ketkizadi har bitta ish alloh taoloning qazoi qadar bilan bo'lishiga ki, iymon keltiradi mo'min odam va mana shu iymoni undan g'am qayg'uni ketkizadi demak olloh shuni xohlagan ekan shunday bo'ldi sen anaqa qilmaganingda o'sha paytda palonchiga uylanganimda o'sha aksiyani olib qo'yganimda o'sha chekni olib qo'yganimda agar mana shu so'zni qarab turinglar rasululloh aytadilar abu dardo roziyallohu anhudan imom ahmad keltirgan hadis shayin haqiqatun har bitta ishning haqiqati bor Va banda iymonning haqiqatiga yetmaydi iymonni mazasini totimaydi iymonni nimaligini tushunmaydi to ya'lama asobahu lam lam yakun yakun va ma diqqat qilinglar bugungi darsimizni asosi shu robbimiz al muti ato qiluvchi bo'lgan zot olloh yaxshilikni ato qildi alhamdulillah yaxshilik bu alloh taolo bizga bir yomonlikni berdi bizni nazarimizda yomonlik u endi qarab turing har bir narsaning haqiqati bor deyaptilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam banda to unga yetgan narsa uni chetlab o'tishi mumkin bo'lmaganligini va unga yetmagan narsa esa unga yetishi mumkin bo'lmaganligini anglamagunicha iymonning haqiqatiga yetmaydi bir narsaga erishdingiz Alloh shuni yetishligini yozganligi uchun yetdi sizga endi bu narsaga olmadingiz. Alloh yozmagani uchun yetmadi shuni tushunsangiz iymonni nimaligini tushunibsiz biz aytamiz bir narsa bo'ldimi demak Alloh taqdiri yozgan edi bir narsa bo'lmadimi demak Alloh shu narsani yozgan edi Alloh xohlagani uchun bo'ldi Alloh xolamagan shu bo'lmadi demak orqasida nima bor buni buni bir hikmati bor shu so'z bizning qalbimizga taskin beradi buni bir hikmati bor keyin ko'rinadi e, yaxshi ham uylanmaganim uylanmaganimi <laughs> <laughs> shungachi manaqa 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 bo'lib ketdi yaxshi ham o'sha reysda bormay qolganim samolyot yonib ketdi ungacha rasa jirila ekansiz mana shu reysdan qoldim shu samolyotga chiqa olmadim moncha pul topib edim keyin bilsai samolyot qo'nmabdi yoqqa boribchi bu faqat mo'minda bo'ladi yaxshilik kelsa ham alhamdulillah deydi unga yoqmaydigan ish kelsa ham alhamdulillah chunki buni orqasida nima bor buni bir hikmati bor dedi. vaallohul muti olloh ato qiluvchi bo'lgan zot